Aliment to'layman, shuning uchun men chetga chiqolmayman, xorijga chiqolmayman deyishadi. Bu gap bo'lmagan gap, do'stlar. Nimaga? Qarang, siz aliment to'layapsiz degani chetga chiqolmaysiz degani emas. Siz alimentingiz bo'lib turib to'lamayotgan bo'lsangiz, qarzdorligingiz bo'lsa, cheklov qo'yilishi mumkin. Sud hujjatlari va boshqa organlarning hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonun bor va mana shu qonunni 42 prim birinchi moddasiga ko'ra, agar siz ijro hujjatini uzrsiz sabablarga ko'ra ijro etmagan taqdiringizda davlat ijrochisi, ya'ni o'sha MIBdan keladigan davlat ijrochisi sizni xorijga chiqishga sizga cheklov qo'yishga haqli. Lekin siz agar vaqtida to'lab yurgan bo'lsangizu, sizga nisbatan cheklov qo'yib qo'ygan bo'lsa, bu narsa noto'g'ri hisoblanadi va mana shu qarorni ustidan, cheklov o'rnatish to'g'risida qarorini ustidan MIBni tegishli tarzda sudga murojaat qilishingiz kerak va sudda bu hujjat o'z o'zidan haqiqiy emas, kuchga ega emas deb topiladi. MIBning bu qarori ustidan ma'muriy sudga berish uchun ariza namunasini tayyorlaganmiz. Ana shu arizadan foydalansangiz bo'ladi.